Dasturimiz davom etadi. Migratsiya bugungi globallashuv davrining bir qismi. Jahonda mehnat resurslari uchun kurash keskinlashgani sayin arzon va sifatli ishchi kuchiga bo'lgan talab ham ortaveradi. Yurtimizda xorijda ishlash istagida bo'lgan turli kasb egalarini tanlab olish ish beruvchining talabi va mavjud tartib-qoidalar asosida amalga oshirilishini ko'pchilik yaxshi biladi. Ammo bu yo'lda ayrim firibgarlarning aldovi va'dalariga ishonib qolayotganlar ham yo'q emas. Bugungi respublikamiz hukumati tomonidan xorijiy davlatlarga borib ishlashni xohlovchi fuqarolarga yetarli sharoitlar yaratilmoqda. Bu borada tashqi mehnat migratsiyasi masalalari agentligi Janubiy Koreya, Yaponiya, Polsha, Rossiya Federatsiyasi kabi davlatlarning tegishli tashkilotlari bilan yurtdoshlarimizning ushbu mamlakatlarga qonuniy asosda borib munosib ish topishlari, ularning huquq va erkinliklarini ta'minlash bo'yicha faol hamkorlik olib bormoqda. Afsuski, yaratilgan shunday shart-sharoitlarga qaramasdan firibgarlarning aldoviga ishonib qolayotgan fuqarolarimiz ham uchrab turibdi. Joriy yilning 19 aprel kuni O'zbekiston Respublikasi davlat xavfsizlik xizmatining Xorazm viloyati boshqarmasi tezkor xodimlari Bosh prokuratura huzuridagi soliq, valyutaga oid jinoyatlarga va jinoiy daromadlarni legallashtirishga qarshi kurashish departamentining viloyat boshqarmasi xodimlari bilan birgalikda firibgarlik bilan bog'liq jinoyatning oldini olishdi. Xususan, maxsus xizmat xodimlari tomonidan Qo'shko'pir tuman hokimining chegara masalalari bo'yicha yordamchisi Atanazarov Umurbek fuqarolarni Janubiy Koreya davlatiga ishga yuborish uchun ko'maklashish bahonasida aldov orqali ularning pullarini olish bilan shug'ullanib kelayotganligi aniqlandi. Atanazarov Umurbek Yo'ldashevich 1989 yil Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanida tug'ilgan. Millati o'zbek, ma'lumoti oliy, muqaddam sudlanmagan, oilali, 2 nafar farzandi bor. O'tkazilgan tezkor tadbir jarayonida Umurbek Atanazarov Janubiy Koreya davlatiga shartnoma asosida ishga jo'natish uchun 2 nafar fuqarodan 8000 AQSh dollari olayotgan vaqtda qo'lga olindi. Dastlabki tergov oldi surishtiruv vaqtida Umurbek Atanazarov shu vaqtga qadar 12 nafar fuqarodan jami 22400 AQSh dollari olganligi ma'lum bo'ldi. Qo'shko'pir tuman hokimining chegara masalalari bo'yicha yordamchi lavozimida ishlayman. Shu paytgacha menga fuqarolar chet davlatlarga ketishga yordam beradi deb murojaat qilishgan. Men esa ularni ishonchiga kirib, ularni aldab Koreyaga yuboraman deb aldab kelganman. 2018 yil 19 aprel kuni 2 nafar fuqarodan 8000 AQSh dollarini Koreya Respublikasiga yuboraman deb aldab olayotgan paytim Davlat xavfsizlik xizmati va departament viloyat boshqarma xodimlari tomonidan ushlandim. Shu paytgacha men 12 fuqarodan 22400 AQSh dollari aldab olib, o'z ehtiyojimni sarflab yuborganman. Men bu ishimdan juda pushaymon, men xalqimdan kechirim so'rayman. Hozirda ushbu holat bo'yicha Atanazarov Umurbek Yo'ldashevichga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi.